Hozir internetda dahshat narsa o'qib qoldim, sizlarga ham ilindim. Eshitinglar, ayni haqiqat. Muloyim bo'lsang, latta ekan deyishadi. Qattiqqo'l bo'lsang, bemehr bag'ri toshga chiqarishadi. Ilmdan gapirsang, amal qil oldin deyishadi. Amal qilsang, oldin yaxshilab dinni o'rgan deyishadi. Biddiyatlarni tark qilsang, vahobiyga, zikrlarni ko'paytirsang, sufiyga chiqarishadi. Maqtasang maddoh bo'lasan, tanqid qilsang ichi qoraga aylanasan. Haqini gapirsang o'rnimas deyishadi. Indamasang qo'rqoqqa chiqarishadi. Boy bo'lsang haromdan topgan, kambag'al bo'lsang dangasa bo'lasan. Odamlar shunday birodar, ular baribir gapirishaveradi, gapirishaveradi. Ular baribir tinch qo'yishmaydi, ular baribir rozi bo'lishmaydi. Sen ularga ko'p ham ahamiyat berma. Sen seni yaratganni rozi qilishga urin, senga haqiqiy bahoni yaratgan egam beradi. Shunaqa. Hozir internetda dahshat narsa o'qib qoldim, sizlarga ham ilindim. Eshitinglar, ayni haqiqat. Muloyim bo'lsang, latta ekan deyishadi. Qattiqqo'l bo'lsang, bemehr bag'ri toshga chiqarishadi. Ilmdan gapirsang, amal qil oldin deyishadi. Amal qilsang, oldin yaxshilab dinni o'rgan deyishadi. Biddiyatlarni tark qilsang, vahobiyga, zikrlarni ko'paytirsang, sufiyga chiqarishadi. Maqtasang maddoh bo'lasan, tanqid qilsang ichi qoraga aylanasan. Haqini gapirsang o'rnimas deyishadi. Indamasang qo'rqoqqa chiqarishadi. Boy bo'lsang haromdan topgan, kambag'al bo'lsang dangasa bo'lasan. Odamlar shunday birodar, ular baribir gapirishaveradi, gapirishaveradi. Ular baribir tinch qo'yishmaydi, ular baribir rozi bo'lishmaydi. Sen ularga ko'p ham ahamiyat berma. Sen seni yaratganni rozi qilishga urin, senga haqiqiy bahoni yaratgan egam beradi.